musulmon kishini o'zini otasini ustidagi haqlardan bittasi chiroyli ism qo'yishlik chiroyli ism qo'yishlik kerak toki ulg'ayganda shu ismini aytib chaqirishganda hijolat bo'lmasin qiyomat kunida mana shu ismi bilan chaqiriladi shuning uchun ism chiroyli bo'lishligi kerak endi shunday bir holatlarni ham kuzatib qolamiz kimlargadir taqlid qiladi bu odamlar qaysidir bir odamlarni havas qiladida umuman islomga dinga to'g'ri kelmaydigan ismlarni ham qo'yib qo'yishadi siz bilan biz musulmon ekanmiz ummati muhammadlikni davosida ekanmiz shu ism qo'yishlikda ham shariatni ko'rsatmasiga quloq tutishimiz kerak har kim xohlagan atini qo'yishi yo'q alhamdulillah hozir bir oxirgi bir o'n yildi buyog'ida odamlar albatta ism qo'yishlikda bir maslahat so'rayapti keib qanday ism qo'ysam bo'ladi avval qo'yiyoradi to'g'ri kelgan narsai o'ylamadi o'ylamasdi odamlar palonchiga o'xshasi debdab toppata atini qo'yib qo'yadi uni atida ma'no bormi yo'qmi farqi yo'q bilaylikki bu farzandlarga qo'yiladigan ismni ichida mustahab bo'lgan bo'lganam ismlar bor makruh bo'lgan ismlar bor harom bo'lgan ismlar bor bilamizmi shu narsalarni bir farzand dunyoga kelmasdan turib unga ism tanlashlik mumkin o'g'il bo'lsa bunday qo'yamiz qiz bo'lsa bunday qo'yamiz chunki alloh taolo qur'onda aytadi ya zakariya zakariyo hali halio'g'l farzand o'g'li tug'ilmasdan turib olloh aytadi ey zakariyo biz senga bir farzand xushxabarini beruvmizki uning ismi yahyodir uning ismi Yahyo. Yahyo ismini alloh taolo o'zi qo'ygan demak mana shundan ma'lum bo'ladiki hali tug'ilmagan bolaga attalashlik mumkin ibrohim alayhissalomning ayoliga ta alloh taolo bashorat qilib, va min Yaqub." shunda biz farishtalarimiz vositasida u ayolga ibrohim alayhissalomning ayoli soraga ishoq ismli o'g'il ko'rish haqida va ishoqdan keyin yaqub ismli nabira ko'rish haqida xabar berdik demak tug'ilmay turib shu ismni tanlab qo'yishlik mumkin ekan endi mustihab ismlar qaysi ismlar chiroyli hisoblanadi payg'ambarimiz sahih hadisda imom muslimning sahihlarida keltirgan islatadilar hoyul asmai abdulloh va Abdurrahman. ismlarning yaxshisi abdulloh va Abdurrahman. bu mutlaq afzal ismlar chunki chunki payg'ambarimiz xoslab aytyapti mana shu ikkita ism. va umuman alloh taoloning ismiga bog'langan abdu bilan boshlanadigan ismlar ham mana shu chiroyli ismlar hisoblanadi abdulboriy abdul qodir abdul, abdul malik abdulrohim ollohning ismiga bog'lanadigan abdu bilan boshlanadigan ism yana bir hadisda albatta ismlarning yaxshilari abdu bilan boshlanadigani va hamd bilan aytiladigan ya'ni ma o'zagi so'zni hamd abdullar tushunadi endi uchta hamd ati bor ahmad muhammad mahmud bu uchala ismning o'zigi hamd kalimasidan kelib chiqadi va uchalasi ham payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallamning ismlari yana mustahab bo'lgan chiroyli ismlardan tarixda iymon bilan solih amallar bilan tanilgan kishilar sahobalar abu Bakr, umar usmon ali zubayr holi va boshqa ulug' sahobalarning ismlari bu ham chiroyli sanaladigan ismlar. yana mustahab bo'lgan ismlardan nabiy sallallohu alayhi vasallamning ahli baytining a'zolarini ismlari oilasini a'zolarini ismlari chunki mana shu insonlarni yaxshi ko'rganligimizdan qo'yamiz ismlarini yana mustahab bo'lgan chiroyli ismlardan bu anbiyolarning atlari ibrohim ismoil zakariyo ya, solih yahyo va boshqalar odamlarga hayronsan ism qo'yayotganda ma'nosi bilan ishi yo'q faqat shu ismni aytganda quloqqa jaranglab jozibador bo'lib eshitsa va boshqa birodar bo'lmasa. domla hech kim yo'q aoib bering deb keladi nima deysan nima deysan maqsad nima desa shu ajralib tursin hech kimda bo'lmasin bunaqa masalan shohsanam det gulsanam deydi maftuna deydi Setora deydi shu atni qo'yayotganlar shu ismlarni ma'nosini tushunadimi tushunadimikin yo faqat shu jaranglab chiqsa bo'ldimikin musulmon odam bo'ladigan bo'lsa o'ylanishlik kerak bu ismning orqasida nima bor bu so'z bu ism nimani anglatadi shuning uchun ism qo'yayotganda o'ylabroq qo'yaylik chunki biz musulmonmiz endi yani harom bo'lgan ismlar ham bor mumkin bo'lmagan ismlar ham bor qola nabiy sallallohu alayhi vasallam Alloh taolo nazdida eng yomon ism bir kishini shahanshoh deb nomlanishi shahanshoh degani podshohlar podshohi degan bu mumkin emas bu harom bo'lgani xuddi shunga o'xshagandek kofirlarni ismini qo'yishligi ham musulmon odamga mumkin emas biror sportchini havas qilib o'shani atini qo'yib qo'ygan yoki qanoqdir bir serialda biror atni eshitib chiroyli o'tirib olgan qulog'iga shart qo'yib qo'ygan e otalar sizlarni chiroyli ism qo'yishinglar farzandinglarni sizlarni ustinglardagi haqqi sizlar xohlaganinglarni qilolmaysizlar agar musulmon bo'lsanglar shariatga to'g'ri keladimi kelmaydimi so'raymiz keyin bu ismni qo'yamiz makruh ismlardan qaysilar desa shu ismi bilan masxara bo'lishlikka sabab bo'ladi shu ismini aytib turib odamlar ustidan kuladi mana shu ism makruh hisoblanadi farzandlarga chiroyli ism qo'yishlik kerak chunki qiyomatda mana shu ismi bilan chaqiriladi ular